Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Target tadqiqotimizning navbatdagi soni 2024 yil 22-aprel sanasida Target xususiy maktabimizning Sergeli filialida bitiruvchimiz Diyorbek bilan bugun ajoyib suhbat quramiz. Diyorbek, xush kelibsan. Assalomu alaykum yesiga. Va alaykum assalom. Demak, azizlar, Diyorbek xabaringlar bor. Toronto universitetiga o'qishga kirgan. Demak, birinchi savolim shundan iborat ediki, nimaga aynan Toronto universiteti bo'lib qoldi? O'zi bilamizki, Toronto universiteti bu Kanadadagi eng birinchi o'rinda turadigan universitet. Shunaqa. O'zi avvalambor faqat Kanadaga topshirish niyatim bo'lmagan. Bundan tashqari hamma juda ko'p davlatlarda top universitetlarga topshirganman. Amerikani o'zida ham 10tadan ortiq top universitetlarga topshirganman. Va oxirida menga eng yaxshiroq taklif bergan universitet hamda ko'proq grant bergan universitet Torontodagi University of Toronto bo'lgan. Kanadadagi University of Toronto bo'lgan to'g'rirog'i. Chunki bu universitet meni hamma xarajatlarimni qoplab beradi. Bu universitetning obro'yi ham ancha baland. Hamda men yutgan grant ham juda ham competitive hisoblanadi, ya'ni raqobat juda ham kuchli. Butun dunyoda bor yo'g'i 37ta odam har yili bu grantni yutadi. Men shularning ichida O'zbekistondan birinchi bo'ldim. Mana oldin bironta o'zbek yutmagan bu grantni. Bu grant yutish ehtimolligi 1.68%. Ya'ni juda ham past, juda ham ko'pchilik harakat qilishadi bu grant uchun. Keyin diyor, bu statistika qanchalik to'g'ri? Ya'ni O'zbekistondan birinchilardan bo'lib bu grantni yutding hozir, to'g'rimi? Bu statistikani kameramiyo yo'q prosta. O'zgara. Bu statistika qayerdan olding bu statistikani? Xo'p, universitet veb-saytida har yili o'sha grant yutganlarni o'zining veb-saytida rasmini, u haqida qisqacha biografiya yozishadi. YouTube'da ko'rishim bo'yicha bu grant oxirgi 7 yoki 8 yildan beri berilyapti. Veb-saytida oxirgi 7 yoki 8 yildagi yutgan odamlarni qarab chiqdim. O'zbekistondan hech kim topmadi. Azizlar, demak, e'tibor beramiz. O'zbekistondan birinchilardan bo'lib Kanadaning eng zo'r universitetiga grant yutgan yurtdoshimiz. Demak, endi bu yog'i endi qiziq bo'ladi. Endi bizni kuzatib turgan abituriyentlarga endi sekretlarni ulashish kerak bo'ladi. Qanday qilib bunaqangi grant yutish mumkin? O'zi o'qish davring haqida gaplashaylik. Ya'ni qachondan boshlading ingliz tilini o'rganishni va shunaqangi chet elda o'qish haqidagi fikr qachondan keldi? Xo'p, hozir bu haqida gapirishim juda ham uzun bo'lib ketadi, shuning uchun qisqaroq qilishga harakat qilaman. Ingliz tilini o'rganishni 8-sinfda boshlagan ekanman. 8-sinfda boshlaganman va 9-sinfni oxirog'iga kelib IELTS topshirganman birinchi marta. Shu IELTS topshirganimda IELTS javobim chiqqandan keyin Toshkentga kelganman. Targetga kelganman o'sha vaqtda o'zida. Unda IELTSing necha edi? IELTSim 6 bo'lgan o'shanda. Ya'ni IELTS javobim chiqqan 24 soat ichida men Toshkentda bo'lganman. Ya'ni shunchalik tez Toshkentda bo'lib choqlaganman, ya'ni Toshkentda sharoitlar yaxshiligini ko'rganman. Toshkentdagi tengdoshlarim kuchliligini o'zim his qilganmanda, Toshkentga intilganman viloyatdan turib. Shu uchun imtihonim javobi chiqqan kuni 11-mart kuni imtihonim javobi chiqqan bo'lsa, 12-mart kuni ertalab soat 7da biz Toshkentda bo'lganmiz dadam bilan. Yaxshi, Toshkentga kelib qayerga kelding? Toshkentda Target maktabiga kelganman birinchi borib. Target maktabida reklamasini ko'rib qolganman va o'sha vaqtda USA guruhi bor deyishgan. Amerikaga hamma harakat qilishadi. U universitet o'sha guruhani ustozi ham Rustam Nuriyev deyishgan, ya'ni u ustozda 1520 sessiya bor deyishgan. Men bu narsaga qiziqqanman, shu guruhda o'qimoqchi bo'lganman. Kelganman, lekin afsuski bu guruhga olishmaganman. Chunki siz ruxsat bermagansiz o'sha vaqtda. Nima bo'lgan? Siz ruxsat bermagansiz o'sha vaqtda, chunki bu guruhga qabul tugadi degansiz. Faqatgina o'sha mantalab olgan o'quvchilar bu guruhda o'qiydi degansiz. Men kech qolgan bo'lganman ancha. Keyin xo'p deyishganda o'qituvchilar o'sha vaqtda IELTS 1 degan guruh bo'lardi. O'sha guruhga qo'yishdi, ya'ni ingliz tili darajasi eng yuqori guruh bo'lgan. O'sha guruh bilan o'qiganman. 2 oy ular bilan birga o'qib turib, targetni bitirganman. Ular mening sinfdoshlarim 11-sinf bo'lishganligi uchun, abituriyent bo'lishganligi uchun men ham ularga qo'shilib maktabni bitirganman o'sha vaqtda. Da, azizlar, bizda shunaqa maxsus guruhlar bor. Ya'ni sinfidan qat'iy nazar 9-sinf, 10-sinf, 11 farqi yo'q. Darajasiga qarab guruhlar tuziladi. Juda ham yaxshi. Demak, bu senga qanchadir ma'noda motivatsiya bergan, to'g'rimi? Albatta, men sinflar bilan birgalikda o'qish. Albatta. 9-sinf bo'la turib,
xuddi shunaqa o'zimdan kattalar bilan o'qish qaysidir ma'noda menga qiyinchilik tug'dirgan, qaysidir ma'noda menga oson bo'lgan. Qiyinchilik tug'dirganligi ularning tashvishi boshqa narsa bo'lgan, menda tashvish boshqa narsa bo'lgan. Ular bilan gaplashib, ular bilan birga yursam ko'proq siqilib qolganman, ya'ni ular tezroq universitetga kirishimiz kerak, qayoqqa bo'lsa ham kirishimiz kerak, IELTS olishimiz kerak bo'lgan. Menda unaqa bo'lmagan. Men o'zimni vaqtim bor deb hisoblaganman. Bemalol matematika ingliz tilida o'qimoqchi bo'lganman. Shuning uchun qiynalganman, o'sha 2 oy o'qigan bo'lsam ancha qiyin bo'tgan deb o'ylayman, chunki ular bilan birga o'qish ancha qiyin bo'lgan, chunki ularga mana shu tezlashtirilgan, tezlashtirilgan programma bo'lgan. Albatta o'stirganini hisoblayman, chunki targetdagi eng qiyin 2 oyim o'sha bo'lgan, ya'ni boshda kelganimda. Undan keyin o'qishda oson bo'lgan. Yaxshi. Endi nima uchun chet el? Nimaga O'zbekiston emas? Nega o'zimizga yaqinroq bir Rossiya emas? Uzoq turinglar. Nimaga? Nimaga Yevropaga emas? Aynan Kanada bo'lib qoldi. Sen viloyatdan kelayotganingda o'ylab kelganmiding Kanadaga yoki Amerikaga ketaman deb? Albatta, buni anchadan beri qiziqqanman. Amerika universitetlariga o'qishga, asosan Amerika universitetlarida o'qimoqchiman. Menga qiziq bo'lgan joy va bizni kuzatib turgan abituriyentlarga ham qiziq bo'lgan bo'lsa kerak. Turtki kerak bizga hozir. Amerikaga o'qishga yoki Kanadaga o'qishga nima turtki bo'ldi? Viloyatdanmi deding? Qaysi viloyat? Navoiy viloyati. Navoiyda yurgan paytingda, Navoiyda mana 8-sinf oxirigacha o'qiganman dedingmi? 9-sinfni 3-choraggacha o'qiganman. Demak, mana 8 yil Navoiyda o'qigansan va nima turtki bo'ldi? O'sha turtki qiziq. Xo'p. Chet elda o'qiyotgan talabalarni ko'rdingmi, eshitdingmi, havas qildingmi, nima bo'ldi? Yoki amaking yoki uydagilar majburladimi? Kichkinaligimdan bilmayman aslida motivatsiya qayerdan paydo bo'lgan, lekin o'zim bilmagan holatda Angliyada o'qiyman, Angliyada o'qiyman degan o'zimda motivatsiya bo'lgan. Keyin ingliz tilini o'rgana boshlaganimda bu karantin endi boshlariga to'g'ri kelardi, karantin lockdownlar bo'lgan va o'shanda Londondagi South Bank universitetida o'qiydigan aka bilan intervyu bo'lgan. Men o'sha intervyuni ko'rganman. Bu aka o'zbek bo'lgan. Aka o'zbek bo'lgan. Bu onlayn bo'lgan suhbat bo'lgan, ya'ni Ali degan bitta bola O'zbekistondan turib intervyu qilyapti, u aka Londonda bo'lgan. O'shanda aytgan, nima uchun Angliyaga topshirdingiz deganida, men birinchi Amerikaga topshirdim. Amerika qabul qilishmadi. Amerikaga xarid kuchim yetmasligini bildim, shu uchun Angliyaga topshirdim degan. Keyin menda o'sha butun boshli Angliyaga bo'lgan qiziqish, ya'ni Angliyani eng zo'ri deb bo'lgan prinsipim o'zgarganda, Angliyadan zo'r Amerika deganman. Shu uchun Amerikaga bo'lgan harakat o'sha vaqtda boshlangan. Zo'r, demak, azizlar, o'sha insight, ya'ni o'sha Londonda o'qiyotgan o'zbek talabasining intervyu bergan intervyusidan ruhlanib, chet elda o'qish niyati paydo bo'ldi. Shunaqa o'shandan boshlangan Amerikaga harakat qilish. Yaxshi, endi maqsadlar haqida gaplashaylik. Bizni tinglab turganlarga qiziqroq nuqtalar. Maqsadlardan ham oldin nimalar qilish kerak hozir bizni kuzatib turgan o'quvchilar? Senga o'xshab mana shunaqangi zo'r universitetga kirish uchun nima qilish kerak? Shunchaki SAT topshirib yuqori ball olsa bo'ldimi yo nimadirlar qilish kerakmi yana? Xo'p, o'zimdan kichkina 2-3 yosh o'qib bo'lgan tengdosh o'rtoqlarim uchun maslahat bergan bo'lardi. Hayotdan uzilib qolishlari kerak emas. SAT o'qishsa ham, IELTS o'qishsa ham hayotdan uzilib qolish kerak emas, chunki SAT IELTS o'zi bilan universitetga kirib bo'lmay qo'yganing ancha bo'lgan. Chunki universitetlar sizni test skorlaringizga qaramay qo'ygan. Shu uchun maktabdan tashqari faol bo'lish kerak, har xil sport bilan shug'ullanish kerak, agar qiziqishi bo'lsa yoki har xil debatlarga borib turish kerak, har xil tanlovlarda qatnashish kerak. Undan tashqari SAT degan imtihon bor, mana shu imtihon topshirishlari kerak. Agar ushbu o'quvchi oddiy maktabda yoki oddiy maktabda o'qiydigan bo'lsa, xullas bu bolalar SAT imtihonini olish kerak deb o'ylayman universitetga topshirish uchun, chunki SAT siz ushbu grant yutish umuman grant yutish ehtimoli chet el universitetlaridan juda ham kam. Agar bu to'liq grant bo'ladigan bo'lsa, deyarli imkoni yo'q. To'g'ri, menda o'xshadi, men SAT'imni jo'natmaganman ushbu grantga topshirganimda, chunki ushbu grantdagilar ancha baland SAT'si deb o'ylaganman, shu uchun qo'rqqanman o'zim SAT'imni jo'natgani. Yaxshi, endi sekretni ochish payti keldi, ozgina ключевой joylarni berishing kerak. Sen hali SAT'ni ko'rsatmasdan turib grantga apply qilding. Nima o'sha yo'nalishda? Yoki maktab tomonidan yozilgan email ish berib qoldi. Bu Listerby scholarshipga o'zi qanaqa topshiriladi? Asosan maktab konsulori sizni taklif qilish kerak bo'ladi. Ya'ni bizning maktabimizda mana shunaqa qismli o'quvchimiz bor. Shuni mana shu grantga men da'vogar deb beraman deb topshiriladi. Shunaqa qilib turib, bizning Sergelidagi konsulorimiz mana tavsiya qilgan. Ular universitetga aloqaga chiqishgan va universitet menga email jo'natgan.
sizni mana shu grantga taklif qilamiz. O'zingizni kandidatligingizni topshirib ko'ring degan. O'shandan boshlangan grantga juda ham ko'p insholar yozganman. Men grantni yutishimda asosiy sekreti bu men yozgan insholar deb o'ylayman, chunki juda ham ko'p insho hamda juda ham sifatli insho yozganman deb o'ylayman. Chunki o'zingiz o'ylab ko'ring, SSC siz, menda boshqa maqtanadigan narsam bo'lmagan. Menda A level bo'lmagan, menda AP bo'lmagan, IB bo'lmagan. Oddiy maktab kurikulumidan chiqib turib, bu grantni yutishimga men o'ylayman faqatgina o'sha yozgan insholarim, ularning ichidagi men yetkazmoqchi bo'lgan point hamda meni yozish usulim bilan yoqqan deb o'ylayman. Darsdan tashqari portfoliolar ham yordam berganmi? O'sha, demak, essay yozishingda, ya'ni essay bu insho, to'g'rimi? Insho yozayotganda ichiga yozgan materiallaringni spotlash degan joyi ham bor-da. Qanday qilib o'zingni ko'rsata olding? Yoki bitta yozgan inshoingga to'g'ridan-to'g'ri ishonishdimi? Xo'p, aslida insholardagi yozilgan narsani isbotlash bu activity hisoblanmaydi. Ya'ni activity-larni isbotlash uchun o'zi insho yozish. Ha, to'g'ri. Birinchi o'sha common app'da masalan topshiradigan bo'lsak, 10 ta joy bo'ladi. 10 ta activity-ni yozgani, Kanadanikiga topshirganimda adashmasam 8 ta edi. Mana shu 8 ta activity-larni yozganman va ularni ba'zilari haqida insholarimda aytib ketganman. Va bu narsa o'sha yozgan aktivitilarimni isboti bo'lgan. Lekin bu narsani o'zi kamlik qilgan. Kanadada juda ham bu narsaga seriozni qarashganligi uchun har birta yozgan aktivitiyimga bu narsani kafolatlaydigan odamni emailini yoz, telefon nomerini yoz, ism familiyasini yoz, shunga o'xshagan narsalarni so'rab olishgan. Amerikada unaqa bo'lmagan. Shunchaki o'sha aktivitiyani o'zim yozganman va u haqida qisqacha tavsif yozganman, shuni o'zi aytgan. Zo'r. Demak, azizlar, e'tibor beramiz. SHT-ga harakat qilyapti, dunyo qarashga ishlayapti, to'g'rimi? Ya'ni imtihon bilan bo'lib jamiyatdan uzilib qolmagan holda butun dunyodagi bo'layotgan voqealiklardan xabardor. Bu nima uchun kerak desa, boyaga inshoni zo'r yozishi uchun kerak, to'g'rimi? Va inshoni orqasida turib beradigan reference deymiz, shu reference-larida qilingan qatnashilgan tadbirlar qanaqadir shunaqa networking masalan biz bu narsani aytishimiz mumkin. Diyor bizda student union rahbari bo'lib, bu ham bir qanaqadir tashkiliy ish, to'g'rimi yo'qmi? Bu ham bir tashkiliy isboti bor. Jamoaviy ishlash isboti. Jamoaviy ishlashning isboti bor. Demak, insho yozayotganda isboti bor narsalar yozilsa, bu ishonchliroq va ertaga sizdan proof of evidence, ya'ni asos so'ragan paytda mana deb ko'rsata oladigan imkoniyati bor holat. Endi ko'pchilik bo'lishi mumkin essayda fake yozishga harakat qilishadi, lekin fakeda unaqangi kuchli mutaxassislar bittada top olishadi. Shunaqa inshoda yozadigan narsangizni qanchalik to'g'ri yoki haqiqiyligini isbot sifatida voqealarning ketma-ketligiga qarashadi. Ya'ni siz inshoyingizda masalan men yozdi, buumga uyishlarda qarashganman deb turib, activity sectionida o'sha sanani yozganingizda masalan Kanadaga topshirganimda oyigacha so'ragan. Aniq vaqtini so'rashgan. Avgust oyidan masalan sentyabr oyigacha bo'sh qilganman deb yozgan bo'lsam, masalan agar ikkalasini vaqti bir xil to'g'ri kelib qolsa-yu, ikkalasi ikki xil ish qilgan bo'lsam, bu narsa yolg'onligi bilinib qoladi. Shuning uchun men tavsiya qilgan bo'lardim. Inshoolarni yozishdan oldin o'tirib turib, o'zingizlarni hayotingizni bir boshidan eslab olganingiz yaxshi, ya'ni qanaqa foydali ish qilgansizlar, qanaqa ta'sir kuchiga ega bo'lgan ish qilgansizlar, ya'ni bu oddiygina kimgadir masalan nogironlarga ehson qilish bo'lishi mumkin. Bu oddiy ish ko'rinishi mumkin, lekin bu narsani sizning applicationingiz uchun ta'siri juda ham katta bo'lishi mumkin. Siz o'ylaganingizdan ko'ra. Shuning uchun bu narsani hammasini o'tirib turib yozib chiqqanda, masalan, men free writinglar qilganman, o'zim qilgan ishlarim bo'yicha listlar tuzib chiqqanman. Ya'ni masalan 100 ta masalan list bo'lsa ham, yozib o'tirsam kompyuterimda 100 ta list yozsam, shunda bittasini yozganimda o'qitdi deyman, bu narsani inchoyib yozishim kerak deyman. Hamnaqa mana shunaqa vaziyatlarda o'zingiz muhim emas deb o'ylagan narsalarni ham bilib olasiz. Ya'ni prosta nima yozsam ekan deb o'tirsangiz kelmaydi u narsalar. Shunchaki yozishni boshlasangiz, masalan, birinchi sinfga bordim, olimpiadaga qatnashdim, ikkinchi o'rinni oldim, yutqazdim, futbolda oyog'im sindi. Mana shunaqa deb yozaversangiz, masalan, futbolda oyog'im singanligi ham men uchun qanaqadir motivatsionniy narsa bo'lishi mumkin. Men inshoimga yozishga arzigulik narsa bo'lishi mumkin. Chunki shunaqa inshoolarni ham o'qiganmiz, oyog'i sinib travma oladi. Travmadan keyin u narsani futbolga bo'lgan muhabbati yana ham rivojlanib ketadi. O'sha
travma bo'lib turib, lekin musobaqada chempionatni yuta olmaydi, bu unga emotsionalni ta'sir qiladi. Mana shunaqa voqealar bilan o'zini personal statementini yozgan odamlarni ham ko'rganman. Mana shunaqa deb turib, hayotingizdagi o'sha har birta bo'lgan voqea siz o'ylaganingizdan ko'ra muhimroq bo'lishi mumkin. Mana shu bu misolim bilan yetkazmoqchi bo'lgan narsa mana shu. Siz qilgan har birta ish o'zini unique importance bor. Yaxshi. Toronto universitetini bo'lajak talabasi qanaqa kitoblar o'qiydi? Qanaqa jurnallar o'qiydi yoki qanaqa ko'rsatuvlar ko'radi? Xo'p, asosan men ma'lumotni o'qish orqali emas, ko'rish orqali olaman. Ya'ni YouTube'imda tarixga ham qiziqaman, tarix bo'yicha ham podkastlar juda ham ko'p, ijtimoiy politika bo'yicha ham ko'rsatuvlar juda ham ko'p ko'raman. Bu ingliz tilida bo'lishi mumkin, bu o'zbek tilida bo'lishi mumkin, bu istalgan tilda bo'lishi mumkin. Undan tashqari podkastlarga juda ham qiziqaman. Asosiy ma'lumotlarni podkast orqali olaman. Juda ham ko'p, 20 tadan ko'p. Podkastlar kimni podkastlar? Xo'p, chet ellik mutaxassislarmi yoki aynan o'zbekistonliklar? Istagani bo'lishi mumkin. Masalan, o'zbek podkastlari juda ham kam, bulardan foydalilarini qidirish juda ham qiyin. Asosan men tavsiya qilgan bo'lardim, Lex Friedman bor. U juda ham kuchli podkast oladi. Ya'ni u podkastga borganlar ham juda ham mashhur odamlar bo'ladi. Bundan tashqari, agar men kulmoqchi bo'lsam, agar menga qanaqadir kayfiyat kerak bo'lsa, Jorogunni ko'raman. Ya'ni o'sha mashhur UFC sharhlovchisi. Shu Jorogunni o'zining podkasti bor, Jorogun Experience degan YouTube'da soatlab bo'ladi. Bu ya'ni promo efirda bo'ladi. Buni boshlab qo'yishadi. Montaj hech qanaqa narsa bo'lmaydi. Ular kuladi, ovqat yeb o'tiradi. Masalan, chekishi mumkin, hamma narsa bu narsada bo'ladi. Kulgili voqealar bo'ladi. Mana shunaqa narsalarni ko'rsam, kayfiyatim ko'tarilgan. Ular juda ham aqlli odamlar bo'ladi. Juda ham katta biznesmenlar bo'lishi mumkin, har xil odamlar. Mana shularni ko'rib turibman, asosan ma'lumotlarni o'rgangan. Demak, bizni kuzatib turgan abituriyentlar uchun yaxshi tavsiya 5 ta zo'r podkast. Xo'p, men aytgan bo'lardim, podkastlarni faqatgina nimanidir o'rganish uchun emas, o'zingiz vaqtingizni yaxshiroq sarflash uchun ham ko'rsangiz bo'ladi. Shunchaki muzika eshitgandan yoki kino ko'rgandan ko'ra menga podkast eshitish ancha yoqimliroq. Shu uchun meni top playlistim topida birinchi o'rinda men aytgan bo'lardim, Jorogun Experience. Bundan zo'ri yo'q butun dunyoda, buni hamma biladi. Bu birinchi raqamli podkastchi va birinchi boshlaganlardan podkastni. Xo'p, ikkinchi bo'lib turib Lex Friedmanni aytgan bo'lardim. Lex Friedman ham juda ham kuchli podkastlar oladi. Xo'p, yana uchinchi tavsiya doktor Huberman bo'lardi. Ya'ni kimdir science'ga qiziqsa, ilm fanga qiziqsa, juda ham har xil masalan, kam uxlashning zarari qanaqa, chekishni zararli oqibatlari nimaga olib keladi yoki ko'p uxlab yorish zararli oqibatlari qanaqa, noto'g'ri ovqatlanish, yugurishni foydali taomlari. Unda ham kimdirni chaqiradi, u bilan suhbat qurib o'tiradi. Bu shifokor yoki meditsinaga aloqasi bu tinglovchini dunyoqarashini o'sishiga sabab bo'ladimi? Albatta. Bu sal og'ir podkastlar, bu hozir aytgan doktor Huberman, hammasi ingliz tilida. Sal og'ir podkast. Keyinchisi, lekin eshitsa ancha o'rgansa bo'ladigan narsalar bor. Bu hozir aytib o'tgan 3 ta YouTube'da bo'ladigan bo'lsa, agar Spotify ga ulangan bo'lsangiz, ulanmagan bo'lsangiz, tekinga ko'rsangiz bo'ladi. Xo'p, Yale Admission Office degan podkast bor. Bunda ya'ni admission officerlari, o'sha admission process qanaqa bo'lishi, noldan boshlab turib hammasi haqida gaplashgan. Islomiy 58 tami shunaqa epizodi bo'lgan. Aniq eslamayman. Epizodini har safar metroga tushganimda qo'yib yubordim. Metroda internet ishlamay qolsa ham, u podkast to'xtab qolmaydi. Masalan, muzika eshitsangiz to'xtab qolishi mumkin, lekin podkast unaqa bo'lmas edi. Bunda demak, admissionlar haqida, ya'ni universitetlarga topshirish. Masalan, bu podkastda haqida ma'lumotlar beriladi. Masalan, bu podkastda masalan aytishim mumkin, bugun masalan Brown universitetiga kirgan talabamizni applicationni ko'rib chiqamiz deyishim mumkin. U bunaqa aktivitetlari bor edi, bunaqa faol, bunaqa olimpiadalarda qatnashgan yoki Harvarddagi admission officerlar qanaqa qilib studentlarni tanlab oladi. Shunaqa mavzu bo'lishi mumkin. Mana aytdim, kulchovi joylar. Xo'p, 5-inchisiga men aytgan bo'lardim, agar kimda entertainment yoqtirsa, entertainment kerak bo'lsa, Jake Paul o'sha youtuber, boksyor, sportsmen odammi, Impulsive degan podkasti bor. Bunda har xil mavzuda juda ham bachkana, lekin kino ko'rgandan ko'ra yaxshi baribir. Chunki bu narsa to'g'ridan-to'g'ri ingliz tilini oshirishga yordam beradi. Bular juda ham ko'p slang ishlatishadi. Ya'ni juda ham ko'p ko'chada ishlatiladigan so'zlarni ishlatishadi. Bu narsani menga minusi bo'lsa ham, lekin men o'sha narsadan, yomon narsadan ham qarab turib o'rganadigan narsam borligini qarayman, o'rganadigan narsam olaman.
Zo'r gap yo'q. Azizlar, demak, buni yozib qo'yasizlar. Demak, endi ajoyib bir yana sal jig'inga tegadigan savol bermoqchiman. Bu juda ham ko'p O'zbekistondagi yoshlarning miyasiga o'tirib qolgan. Chet elga ketayotganlarda puli ko'pda deydi. Nima, senda ota-onangning puli ko'p bo'ldimi Tarantoga ketishingga yoki o'rta hol oilaning bolasimiz? Xo'p, universitet of Toronto'ga ketishimga ota-onam bilet pulimdan tashqari ijtimoiyimga pul berishayotgani yo'q, ya'ni universitetdan yutgan Lester B. Pearson scholarshipim meni deyarli hamma xarajatlarim qoplab beradi. Bu kontrakt pulim, turar joyim, yeb ichishim, sug'urtam, kitoblarim va $2000 yiliga stipendiya berishadi. O'zimni, ya'ni maktab jihozlari, masalan, o'quv qurollari uchun, masalan, daftar, kitob shunga o'xshagan narsalarga ishlatgani $2000 stipendiya berishadi. Zo'r. Demak, ko'rganingizdek, azizlar, faqatgina ota-ona bilet pulini, samolyot bilet pulini olib beryapti. Shunaqa, faqat bilet puliga uydagilardan pul olyapti. Zo'r. Endi maqsadlar haqida qisqa va londa. Yaqin 5 yildan keyin o'zingni qanaqa urvinda ko'ryapsan? E'tibor berib javob bergin, sababi aynan biz tadqiqotimizni universitetinga xudo xolasa borib olmoqchimiz, ya'ni 2 yildan keyin, 3 yildan keyin Diyor bergan va'dalar ustida turibdimi? Bergan maqsadlari qay darajada ketyapti? Buni biz orqangni izlab borib kuzatamiz. Bizga qiziq bu. Ya'ni 5 yildan keyin Diyorning urvini qanaqa bo'ladi? Xo'p, yutib olgan grantim merit based ekanligini hisobga olgan holatda shu 5 yilni 4 yilida umid qilamanki, ushbu grantimni yutqazib qo'ymayman. Ya'ni agar baholarim 3.0dan tushib ketsa, ushbu grantimni qaytarib olish huquqiga ega universitet. Men bor kuchim bilan grantimni berib qo'yvaslikka harakat qilaman va iloji boricha maksimalni o'zimni soham kompyuter sayns bo'lganligi uchun yaxshiroq top kompaniyalardan internship olishga harakat qilaman. Bu narsani borgandan turib sirasi qilib bo'lmaydi. Kitobida yozilishi bo'yicha birinchi kursdan keyin bu narsani qilsa bo'ladi, lekin men o'zim 3-chi kursda boshlamoqchiman bu narsani, chunki men o'zim o'ylayman, teoretik tarafini 2 yil men yaxshi o'qib olsam, 2 yilda zo'r bo'lsam, keyin qolgan 2 yilda men work experience olaman. Chunki men IT sohasida ham o'zim ishlab ko'rganman, programmistlikni o'qib ko'rganman, kod programmistlik tillarini ham o'rganib ko'rganman. Shu uchun men o'ylayman, menga hozir universitet oladigan bilimim muhimroq va yaxshi baholab olishim kerak. Chunki kelajakda masalan top kompaniyaga men menejer bo'lmoqchi bo'lsam yoki top kompaniyaning CEO'si bo'lmoqchi bo'lsam, mendan baribir degree so'rashadi. Ya'ni mendan universitet diplom so'rashadi. Google'ning CEO'si Hind bo'lishi bo'lsa ham, uni universitetdan diplomi bor. To'g'ri aytishadi, IT sohasidagi odamlarga diplom kerak emas, kerak emas degan gaplar bor. Bu narsa to'g'ri. Diqqat qilamiz shu joyiga. Xo'p, agar kimga diplom kerak emas? Agarda kimdir oddiy programmist bo'lmoqchi bo'lsa, IT-shnik bo'lmoqchi bo'lsa, qo'pol xalq tilida aytgan IT-shnik bo'lib turib, faqat programma yozib, oddiy ishchi bo'lib qolmoqchi bo'lsa, 20-30 yil davomida ularga diplom kerak emas. Agar kimdir lavozimi ko'tarilib turib, masalan, menejerlik qilmoqchi bo'lsa yoki qanaqadir CTO yoki CEO degan lavozimlarga ko'tarilmoqchi bo'lsa, ulardan baribir universitet diplomi so'rashadi. Chunki men bu diplom dema shuni, degree so'rashadi. Urvin qanaqa deydi. Ya'ni degree degan mana diplom so'zi ishlatilmaydi masalan chet ellarda-da. Masalan, mendan ham diploming bormi deb so'rashmagan, mendan ham degreeing bormi deb so'rashganda. Shunaqa college degree so'rashadi. Shunaqa college degree so'rashadi. Ya'ni undergraduate degree deyishadi, graduate degree deyishadi. Ya'ni bakalavr, magistratura darajalari kerak bo'ladi siz agar yuqoriroq lavozimda ishlamoqchi bo'lsangiz. Mani ham maqsadim shu top kompaniyalarda yuqori lavozimlarda ishlamoqchi bo'lganligim uchun men faqatgina amaliy tarafga qarab turib, o'qishni tashlab qo'yish niyatim yo'q. O'qishni ham birinchi zo'r qilib ushlab olib, stabil holatga tushib olganimdan keyin amaliyotga qaytmoqchiman. Zo'r. Gap yo'q. Endi demak, 5 yildan keyin biz Diyorni qaysidir Kanadada yoki Amerikada zo'r kompaniyani bir menejer sifatida ko'ra olamizmi? Katta ehtimol bilan bunaqa bo'lmasligi mumkin, chunki hech kim universitetni tugatgandan turib katta kompaniyada ayniqsa menejer bo'la olmaydi, lekin katta kompaniyani asos sifatida ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Asoschisi. Asosi. Asosi, ha. Men startaplarga juda ham qiziqaman deb bugungi bo'lgan biznes suhbatda juda ham ko'p aytdim, ya'ni startaplarga qiziqaman. Men o'ylayman, to'g'ri katta kompaniyada ishlamoqchiman demoqchiman. Menga ko'proq katta kompaniyada ishlab turib, o'sha kompaniyada karyera qurishdan ko'ra ulardan tajribani olib olgan holatda o'zimni startapim bilan
startupim bilan yorib chiqish to'g'rirog'i menga yaxshiroq ko'rinadi. Ya'ni qaysidir kompaniyada mashhurroq bo'lib turib, oddiyroq ishchi bo'lganimdan ko'ra men o'ylayman, o'zimga kompaniyamda CEO bo'lib ishlaganim kamroq pul topsam ham. Bu aslida bizni targetni maqsadi shuda. Shunaqa. Demak, sen targetni talabasiz va o'quvchisiz sifatida menimcha 2 yil ichida bu narsani his qilgan bo'lishing kerak. Xuddi shunaqa, masalan, katta kompaniyada 10 ming dollar olib turib ishchi bo'lganimdan ko'ra o'zimni kompaniyamda 8 ming dollar olsam ham, o'sha kompaniya egasi bo'lganim va o'zimni qonun-qoidalarim bo'yicha yaratish men uchun maqulroq deb o'ylayman. Ya'ni bo'ldi, kelish degan YouTube'da butun O'zbekiston xalqiga 10 yildan keyin Diyorni bitta kompaniyani asoschisi sifatida ko'ramizmi? Xudo xolasi shunaqa. Bo'ldi, yes. Demak, oxirgi savolim endi millat uchun nima qilmoqchisiz? To'g'risi juda ham qiyin savol bo'ldi menga bu narsa. Juda ham o'ylash kerak bo'lgan. Bu intervyu ham rejalashtirmaganligi uchun men o'ylayman, juda ham yaxshi javob bera olmayman deb o'ylayman, lekin millat uchun nimadir qilishdan oldim. Menga nimadir bergan joyga nimadir qaytarmoqchiman. Masalan, maktabni bitiraman yaqinda, targetdan bitirib ketganimda ham o'quvchilarga o'sha uzilib qolmagan holatda o'zimdan kichkinalarga ham masalan 10-sinf, 9-sinflarga universitetga topshirishlarida, insholarini yozishlarida qo'limdan kelgancha yordam beraman deb o'ylayman. Men o'ylayman, bu narsa ham millatga yordam berishni qaysidir ko'rinishi deb o'ylayman. Chunki kichkinaroq joydan boshlamasa, baribir yuqori yer ishi bo'lmaydi. Men o'ylayman, maktabimdagilarga yaxshilik qilgan holatimda agar men ularga qanaqadir qiymat beradigan bo'lsam, men o'zimni maqsadimga yetganman deb hisoblayman. Zo'r. Qaladiz. 10 yildan keyingi o'sha ochgan kompaniyang qaysidir ma'noda shu millatga o'zini hissasini qo'shsa, mana bu bir umrlik millatga xizmat desak ham bo'ladi. Xuddi shunaqa, millatga xizmat qilishda ham men qaysidir kompaniyada ishlab turib, bilmadim, 1000 ta odamga yaxshilik qila olishim mumkinmi yo'qmi, lekin agar men kichkinaroq bo'lsa ham o'zimni kompaniyam bo'lsa, millatga ham, davlatga ham, ekonomikaga ham qo'shadigan hissam ancha yuqori bo'ladi deb o'ylayman. Katta rahmat, yo'q, juda ham men ham ta'sirlandim, to'g'risi. Azizlar, demak, o'ylaymanki, sizlar ham bu suhbatimizdan o'zingizga kerakli bo'lgan insightlarni oldilaring. Target tadqiqoti Diyor bilan bugungi suhbatimizga virgul qo'yadi. Davomi bor. Davomini yana 1 yil, 2 yil, 3 yillarda yana olamiz. Hech bo'lmaganda onlayn qilib bo'lsa ham suhbatda olamiz, xudo xolasa. Tadqiqotimizning ham maqsadi shunday edi. Siz azizlarga mana hozirgi kunda Diyor qaysi holatda edi-yu, 5 yildan keyin qaysi holatga o'tishini sizlar bilan birgalikda tadqiqot qilamiz. Demak, target tadqiqotining keyingi sonlarida ko'rishguncha sog' bo'linglar.